1472 yil. Sultan Husayn Bayqara Alisher Navoiyni amirlik vazifasiga tayinladi. Uning atrofiga zamonasining fozil kishilari to'plandilar. Ahli fazil va ahli hunarga Alisherbekcha murabbi va muqavvi ma'lum emas kim. Hargiz paydo bo'lmuş bo'lhoy. Ustoz Qul Muhammad va Shayx Noyi va Husayn Udiy kim? Sozda saromat edilar. Bekning tarbiyat va taqviyati bila muncha taraqqi va shuhrat qildilar. Ustoz Behzod va Shoh Muzaffar tasvirda Bekning sa'yi va ehtimomi bila mundoq mashhur va ma'ruf bo'ldilar. Sultan Husayn Boyqaro va Mir Alisher Navoiy homiyligi tufayli Hirot, Xuroson va Movarounnahrning adabiy markaziga aylanadi. Sultan Husayn Mirzoning zamoni ajab zamoni edi. Hirot va Navoiyda shoyat mingga yaqin kishi kim. Alarning ishi moni durlarini nazm silikiga tortmoq bo'lg'ay. Va diqqat gavhallariga vazn libosi zebu zinatin bermoq bo'lg'ay kim. Hech davrda bulardek elning mingidin o'ni va hechda yuzidin biri yo'q erkandir. Bir hava, bir nitam.
amirlik mansabiga o'tirgach, Alisher Navoiy butun salohiyatini she'riyat bilan barobar ona xalqining baxtu saodatiga, mamlakatning ravnaqu omonligiga bag'ishladi. Alisherbek podshoh Sultan Husayn Mirzoning begi emas, balki musohibi, suhbatdoshi edi. Kichikligida ham maktab ekandurlar. Mirzodan hech nima olmas, balki yilda Mirzoga kulli mablag'lar peshkash qilar edi. Alisherbek o'g'il va qiz va ahli ayoli yo'q. Olamni tavri fard va jariyda o'tkardi. U buyuk zotning muborak ostonasi beva yu bechoralarning boradigan joyi edi. Va hazratning dasturxonlari sarsonu sargardonlarga hamisha muhayyo va xayru ihsonining eshigi muhtojlarga har vaqt ochiq edi. Tohir su havas xirmani barbod olmaz. Tonaf su havo qasri baraftod olmaz. Tozul mustam jonig'a bedod olmaz. Elshod olmaz, mamlakat obod olmaz. Kimki bir ko'ngli buzug'ning xotirin shod aylagay. Onca bor kim Kaba vayron bo'lsa obod aylagay. Mehr ko'p ko'r buzdim ammo Mehri ko'p ko'r buzdim ammo mehribonni topmadim. Jon basi qildim fido orom jonni topmadim. G'am bilan jonim g'ayib, g'am bisorini ko'rmadim. Hajrlar dil xasta bo'ldim, dilistoni topmadim. Hajrlar dil xasta bo'ldim, dilistoni topmadim. Ish aro yuz ming malomat o'qida bo'ldim nishon. Bir kamon abruda tuzluqdan nishoni topmadim. Husnul kiyrasin degay shohzodim ko'rmadim. Ish ko'yida uzun dek notavoni topmadim. Ish ko'yida uzun dek notavoni topmadim. Thank you.
1476 yıl. Alisher Navoiy vazirlikdan istifo berib, saroydan ketishadi. Faqir saroyda xizmat etmoqdan ko'nglim qolib, mansabni tark qilib, mulozamatni o'kartib berdim. Hazreti Mağdum tanbih ve nasihat yüzüden soradılar ki, bu nav emri masru buldu, sebebi neydi? Fakir dedim ki, insan cinsi suhbet ve ihtilatıdan malul buluverdim. Bu işke ul bois buldu. Hazret dediler ki, kimni insan hayal kılıverdin? Bizga dag'i ko'rgus. Qo'rqib edimki, man qilg'aylar. Bu javobdan bildimki, muborak xotirlariga bu ish xayli noxush kelmagan ermish. Xotirim jam bo'ldi. Her taraf dağın göğsüne
1476 1480 yıllar. Saray xizmatidan bo'shagan Alisher Navoiy butun faoliyatini jamiyat uchun foydali bo'lgan binolar qurilishiga qaratadi. Muncha binoyi xayr kim? Alisherbek qildi. Kam kishi muvaffaq bo'lg'ay. Davlat himoyachisi va millat tayanchi bo'lmuş amirning haqparvar fikri istadiki, nimagaki ega bo'lsa, ortig'ini yaxshi va toza ishlarga sarf qilg'ay. Hazrat o'z moli davlatining eng kullik qismini mamlakatda madrasalar, masjidlar, robotlar va boshqa foydali imoratlar, shifoxonalar yaratilishiga sarf etdi. Olam ishidim meni ma'lul et, ya Rab. Faxr emgaki tortarga hamul et, ya Rab. Bu ishki sening rizong uchun qilmish men, ham ayni rizo bila qabul et, ya Rab. Maydoni saho ichra jalodat ko'rgus. Topqonni berur amrga odat ko'rgus. Buhul aylasa nafsinga adovat ko'rgus. Har nimaki topilsa saxovat ko'rgus. Atraf da kifri
Yeah.
Alisher Navoiy vafotidan so'ng Navoiy soniy deb alqangan Mirzo Bobur Samarqandni majburan tark etib Hirotga kelganda Hazrat Navoiyning uyida turib u qurgan binolarga havas qiladi. Hiriydan chiqquncha Ali Sherbekning uylarida edim. 20 kun kim Hiriyda edim. Har kunda ko'rmagan yerlarni aylanib sayr qilib yurdim. Ali Sherbekning o'ltirur uylari kim? Unsiya derlar. Maqbara va masjidi jomi kim? Qudsiya derlar. Madrasa va xonaqoh kim? Xolosiya va ixlosiya derlar. Hammom va dori shifosini kim? Safoiya va shifoiya derlar. Borini sayr qildim. Thank you.
خسلیگ دزاو ایدوستر ینای اغنی خسلیگ دزاو ایدوستر